Giyohvandlik asr vabosi ekanligini barchamiz yaxshi bilamiz. Ammo afsuski buni bila turib o'zini va o'zgalar hayotini xazon qilayotgan kimsalar hamon jamiyatimizda uchramoqda. Xususan Andijonning Oltinko'l tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda 3000 AQSh dollariga gashish giyohvand moddasini sotayotganlar qo'lga olindi. Hozir shu haqda. Uyda o'stirilgan o'simlik bargi nima maqsadda yetishtirilgan? Jaloqdoq tumani temir yo'l bekati hududida qizil rangli selofan paketdagi o'simlik tekshirilganda bu o'simlikning qayerga olib ketilayotganligi aniq bo'ldi. 450 gram marixuana moddasining sotilishi oldi olindi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi, jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazilib, Jaloqdoq temir yo'l bekati hududida qizil paket bilan yurgan fuqaro e'tiborini tortadi. Fuqaro va uning qo'lidagi paketni xolislar ishtirokida tekshirishadi. Ma'lumotlar o'rganilgach, qo'lidagi quruq holdagi o'simlik barglari 450 gram marixuana giyohvand moddasi ekanligi aniqlanadi. Giyohvand moddalarni o'zim yashaydigan joyda zakanlardan, aralar, bo'ylardan terib oldim. Sotish niyatim yo'q, o'zim iste'mol qilaman 3 yildan beri. Shunga o'zimga kerakligini ajratib olib, chekish niyatida oldim. Mashina bo'lib qolgan shashilishda qo'limda salafana bilan keladim. Hozir qilgan ishimdan pushaymonman. Buni bu darajadaligini bilmagandim. Meni kechirishlarini so'rayman. Fuqaro ushbu giyohvand moddasini o'zi iste'mol qilish maqsadida yashash xonadoni orqa maydonida yetishtirganini tan oldi. Biroq bu giyohvand moddasi orqali yana qanday maqsadlarni ko'zlaganligi tergov jarayonlaridan so'ng aniq bo'ladi. Oltinko'l tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda ham 3000 AQSh dollari evaziga gashish sotayotganlar qo'lga olindi. Andijon shahrida yashovchi 2 nafar fuqaro 250 gram miqdoridagi gashishni shuncha mablag'ga pullayotgan payt qo'lga tushdi. Insonlarda, ayniqsa yoshlar o'rtasida giyohvand moddasini iste'mol qilish, uni yetishtirish yoki mo'maygina pulga sotish maqsadi tug'ilmasligi, uni oldini olish uchun Ichki ishlar vazirligi tomonidan fevral oyida voyaga yetmaganlar o'rtasida giyohvand moddalar tarqalishiga qarshi kurashish va uni oldini olish oyligi o'tkaziladi. Andijon shahridagi 44-chi sonli maktab o'quvchilar bilan o'tkazilgan suhbat ham shu mavzuga qaratildi. O'quvchi yoshlarda ushbu moddalar ta'siriga tushib qolishi hozirgi kunda ko'plab uchrayotgani sababli ayrim o'quvchilarni shu moddalar ta'siridan xalos qilish yoki ushbu moddalarni iste'mol qilishdan to'xtatish hisoblanadi. Inson organizmiga giyohvand moddaning zararli ta'sirlari o'quvchilarga alohida tushuntirildi. Temir yo'l bekatlarida ham o'quvchilar qanday harakatlanishi lozimligi aytib o'tildi. Mutaxassislar tomonidan o'quvchilarning savollariga javoblar ham berildi. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov Zamon informatsion dasturi uchun.